Xovos tumanida o'z faoliyatini olib borayotgan zamonaviy tejamkor issiqlik elektr stansiyasida turibmiz. Tasavvur qiling, bor yo'g'i bundan 3 yil avval bu hudud keng va quruq cho'llardan iborat edi. Bugunchi bugun bu yerda 220 megavat soat elektr energiyasini ishlab chiqaradigan ulkan energetik inshoot barpo etilganiga guvoh bo'lib turibmiz. Bu stansiya nafaqat yurtimizdagi elektr ta'minotini barqarorlashtirishga, balki tizimga xususiy sektorda kirib kelishi orqali uni identifikatsiya qilishga ham xizmat qilmoqda. 2022 yilda Sirdaryo viloyatining Xovos tumani uchun yangi bosqich boshlandi. Turkiyaning Cengiz Enerji kompaniyasi tomonidan 220 megavatli zamonaviy issiqlik elektr stansiyasi ishga tushirildi. Bu obyekt mamlakatimizda so'nggi yillarda xususiy investitsiya asosida amalga oshirilgan yirik loyihalardan biri hisoblanadi. 220 megawatt Cenergo santralimiz Sirdaryo bölgesinde hava sahasında kurulmuştur. 220 megavatlik issiqlik elektr stansiyamiz Sirdaryo viloyatida ochiq havo maydonida qurilgan. Bu stansiya 70 sotix maydonda joylashgan va tabiiy gazda ishlaydi. Har bir generator ortida issiqlik chiqaruvchi qurilma mavjud. Bu qurilmalar orqali qo'shimcha energiya ham olyapmiz. Shuningdek, 3 ta bug' turbinasi bor. Ushbu turbinalar chiqindidan ajralgan issiqlikni qayta energiyaga aylantirib, energiya samaradorligini oshiradi. Stansiyalarning O'zbekistonga qurilishi va investitsiyalar oqimi bilan turk muhandislar va texnik xodimlari bu yerda xizmat ko'rsatmoqda. Bu joy o'zbek muhandis va texniklarimiz uchun faqat ish joyi emas, balki bir vaqtning o'zida bilim va tajriba maktabidir. Shu bilan birga o'zbek do'stlarimiz bilan yelkama-yelka ishlamoqdamiz. Qardosh mamlakat O'zbekistonda Cengiz Holdingning investitsiyalari davom etmoqda. Hozirda 3 ta shaharda elektr stansiyalarimiz mavjud. Ayrimlari ishlamoqda, boshqalari qurilayotgan holda. Albatta, bularning barchasi O'zbekiston Respublikasi prezidentining sohaga qaratayotgan e'tibori ila amalga oshyapti. 2023 yil 28 sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining energetika sohasini isloh qilishning navbatdagi bosqichini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni sohaga xorijiy va xususiy investitsiyalar kelishi uchun katta yo'l ochib berdi. Parlaq bir kelajak istiqboli uchun prezidentimiz boshchiligida shuncha bir o'zgarish qilyapti. Jahon bilan yaxshi munosabatga kirib, qo'shnilar bilan aloqani yaxshilab, mamlakat obod bir o'zgarish yuz beryapti. Bitta Sirdaryo viloyati bo'yicha 230 megavat tok ketadigan. Ular 220 megavat ishlab chiqarib, Sirdaryo viloyatini ta'minladi. 9 oylik ichida to'liq ta'minladi. Ilgari kunlab, haftalab svetimiz o'chib yotar edi. Svetimiz o'chmaydigan bo'ldi. Umuman o'chmaydi. Mahallada ham bir qancha yigitlarimiz hozir shular bilan birga ishlayapti. Oldimizda bundan yaxshi nima bor? Ming bora rahmat prezidentga. Shu elimizga odamlar aytadi, prezident ham uxlaymi ekan. Bir kun bu yerda, bir kun bu yoqda yuribdi. Stansiyaning ishga tushishi Xovos tumanida real o'zgarishlarga olib keldi. Mahalliy aholi fikriga ko'ra, oxirgi 2 yilda elektr ta'minoti uzluksiz va barqaror bo'ldi. Issiqlik tizimlari tiklandi. Maktab, bog'cha, shifoxona kabi ijtimoiy obyektlar uzluksiz tok bilan ta'minlandi. Kichik va o'rta biznesning elektrga bog'liq loyihalari faollashdi. Shu tumanda yashovchi fuqaro sifatida shuni ayta olamanki, bundan 10 yillar oldin elektr energiya soatlab o'char edi, soatlab berilar edi. Masalan, men yashayotgan hududda kunduzi 12 dan 2 gacha, kechasi yana 12 dan 2 gacha o'char edi. Hozirgi kunda bemalol foydalanyapmiz, elektr energiyadan uzilish kuzatilayotgani yo'q. U kunlar hattoki esimizdan ham chiqib ketdi. Buning zamirida nima yotibdi? Buning zamirida muhtaram prezidentimizning olib borayotgan islohotlari natijasida mamlakatimizda elektr energiyaga bo'lgan ehtiyoj to'laqonli qondirilmoqda va mana shu elektr energiyaga bo'lgan ehtiyojni aholimizga yetkazib berishda to'g'ri odilona siyosatlar olib borilmoqda. Quvvat oshgani sari qo'shimcha kuch transformatorlari mahallalarda o'rnatilyapti. Hozirgi kunda bizda o'chishlar soni keskin pasaygan. Rejali o'chishlarimiz bor, faqatgina mukammal ta'mirlash vaqtida yoki yangi qurilayotgan liniyalarimizda o'chishlar bo'ladi. O'shanda ham mahalla faollari, mahalla raislari ogohlantirilgan holda zo'riqib ishlayotgan transformatorlarimizga qo'shimcha qilib, joylarda transformatorlar yangitdan o'rnatilib ishga tushirilmoqda. Tarmoqlarda ham ilgarilari qo'lbola usulda qurilgan tarmoqlarimizning o'rniga qarorlarga asosan hamda aholi murojaatlariga asosan temir beton ustunlar yangisiga almashtirilib kelinmoqda. Havo tarmoqlarimiz ham SIP kabellarga almashtirilmoqda. Bu bilan biz elektr energiyasini iqtisodiga erishishga muvaffaq bo'lamiz hamda yo'qotishlarni oldini olamiz.
tarmoq mana shu yerdan olingan. Tarmoqqa gitgan liniyada o'zgarish bo'lgani uchun amperlar yuksalgani uchun buni tekshirish jarayonini olib bordik hozir. Endi keyingi ishga o'tamiz. Keyin nazorat binosi bor. Bizda kontrol binosi kelar. Kontrol binosidan bu yerdagi hamma jarayonlar kompyuterlar asosida nazorat qilinadi. Biz ishlab chiqarish jarayonidagi avtomatik ustalarimiz, elektr jihozlari, elektromotor vazifasida ishlaymiz. Mana shu ishxonada qayerida qanaqa muammo bo'lsa, o'sha muammolarni bartaraf etish vazifasini bajaramiz. Demak, endi qaysi tomonga boramiz, qaysini tekshirasiz? Hozir ikkinchi turbindagi tarmoqdagi muammoni ko'rdik, endi uchinchi turbindagi muammolarga boqamiz. Tushunarli. Uchinchi shitimizni ko'ramiz. Bunda signalda muammo chiqqan. Shuni tekshirib chiqamiz. Aha. Ishimiz bitdi. Bu yerda 24 volt o'zgarmas tokdagi ketayotgan signal kuchlanishi ishlab relayimizni ishlatdik. Xullas tok ketdi hozir. Nazorat bino bilan gaplashamiz, haqiqatan ishlayotganini tekshirib olamiz bo'ldi. Bu yerda har kuni erta tongdan hayot qaynaydi. Har bir tugma, har bir monitor ortida oddiy odam, muhandis, texnik, operator o'z mas'uliyati bilan turibdi. Ular har soniyada millionlab kilovatt-soat energiya ishlab chiqaradi. Bu energiya esa 100 minglab xonadonlarning nuridir. Bizga umuman xato qilish mumkin emas. Ko'p tekshiramiz, ko'p nazorat qilamiz. Xavfsizlik, tekshirish, nazorat qilish bizning eng asosiy vazifalarimizdan biri hisoblanadi. O'zimizga yetarli, qo'shimcha ish qilish, boshqa qilishimizga ehtiyojimiz yo'q. Mana shu yerda ishlab, avtomobil oldim, uylandim. Bitta menga emas, butun O'zbekistonga, viloyatimizga, Sirdaryo viloyatimizga, Xovos tumanimizga yaxshi investitsiya bo'ldi. Hammaning xonadonida chiroqlar yonib turibdi. Yordam berayotganimizdan juda ham xursandmiz. Stansiyada qo'llanilayotgan texnologiya yuqori samarali gaz turbinasi, avtomatlashtirilgan boshqaruv va to'liq raqamli monitoring tizimiga asoslangan. Bu turdagi turbina an'anaviy issiqlik elektr stansiyalariga nisbatan 22-25% kam tabiiy gaz sarflaydi. Natijada yiliga kamida 250 million kub metr gaz tejalmoqda. Bu miqdordagi tabiiy gaz bo'lsa, boshqa yo'nalishlarda, masalan, aholi issiqlik ta'minoti yoki sanoat uchun sarflanishi mumkin. Hozir biz suvni qattiqligini apparat yordamida o'lchaymiz. Suvdagi kalsiy va magniy ionlari suvga qattiqlik beradi. Kalsiy va magniy ionlari agar tozalanmaydigan bo'lsa, bizda ishlab chiqarish jarayonida qozonlarga shikast yetkazishi mumkin. Ya'ni qozonlarda o'sha cho'kma hosil qilib, dashqal deymiz. Texnikada har qanday jarayonda energiyani ko'proq sarflanishiga va asbob-uskunalarni tezda eskirishiga olib keladi. Biz shu hozirda o'sha kalsiy va magniy ionlarini miqdorini ko'rib chiqamiz. Bu suvlar qayerdan keladi? Bu suvlar bizning zavodimizda foydalanadigan barcha suvlar yer ostidan olinadi. Jami 9 ta quduqlarimiz bor. Shulardan kerakli miqdorda zavod ehtiyoji uchun 1, 2, 3 yoki 4, 5 donagacha quduqlarni ishlatib, ulardan hovuzga tashqarida 2 ta hovuzimiz bor. O'sha hovuzlar orqali olamiz va ularni filtrlab, osmos yordamida tozalab, undan keyin ishlab chiqarishga beriladi. Stansiya yiliga taxminan 1,8 milliard kilovatt-soat elektr energiyasi ishlab chiqaradi. Bu 700 mingta xonadon, 22,5 mingta kichik sanoat korxonasi, 15 mingta maktab, bog'cha yoki shifoxona uchun yetarli quvvat degani. Tasavvur qilinga, bir obyekt 100 minglab xonadon, minglab ish o'rinlari, ijtimoiy muassasalarning hayot manbai bo'lmoqda. Men Toshkent kimyo texnologiya institutida Yangi filialida hozir 3-kursdan talabasiman. Sirtqi yo'nalish bo'yicha tahsil olaman. Bu yerda men texnik mexanik lavozimida qariyb 3 yildan beri ishlayman. Hozirda bizda motorlarda texnik ta'mir ko'rsatish ishlari olib borilmoqda. Bizda bilamizki 23 ta motor bor. 23 ta motorning har o'zining ishlash soatlari bor. Ishlash soatidan kelib chiqqan holatda ta'mirlash ishlarini olib boramiz. Bu yerda xato uchun joy yo'q.
Chunki har bir kilovatt soat bu aniqlik va mas'uliyat talab qiluvchi energiya birligi. U tasodifiy raqam emas, balki kimningdir uyini yoritib turuvchi chiroq, ishlab turgan uskuna yoki bolalar o'qiydigan sinfxonadagi issiqlik manbaidir. Shu bois har bir kilovatt soat jamiyat ehtiyoji uchun kerakli, hayotiy muhim qismdir. Mazkur loyiha milliy energetika strategiyasining amaldagi natijasi sifatida alohida ahamiyatga ega. Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan so'nggi yillarda qabul qilingan qarorlar, yaratilgan huquqiy muhit va investorlar uchun kafolatlar aynan shu kabi loyihalarni amalga oshirishga zamin yaratdi. 2020 yılında Özbekistan hükümetinin 2020 yilda O'zbekiston hukumati ehtiyoj va talablari asosida turk kompaniyalari tomonidan mamlakatga yo'naltirilgan katta miqdordagi energetika investitsiyasi amalga oshirildi. Ayniqsa turk kompaniyalari tomonidan taxminan 2000 megawatt quvvatga yaqin sarmoya kiritildi. Gaz turbinalari va ko'p silindrli dvigatellar yo'nalishida jadal ravishda investitsiyalar amalga oshirildi va bu asosda bir nechta stansiyalar ishga tushirildi. Jengiz Energy ham ana shunday kompaniyalardan biri hisoblanadi. Jengiz Energy tomonidan Sirdaryo stansiyasi ishga tushirilgandan so'ng Jizzaxda ham taxminan 550 megawattli gaz turbinasi loyihasi boshlangan. Ushbu obyektni 2027 yilda ishga tushirish rejalashtirilmoqda. Umuman olganda energiya rivojlanayotgan davlatlar uchun hayotiy zaruratga aylangan. Chunki aynan elektr energiyasi mamlakat taraqqiyotining muhim ko'rsatkichidir. O'zbekiston oxirgi yillarda bu borada katta loyihalarni amalga oshirayotganiga o'zimiz guvoh bo'lyapmiz. Bu stansiya nafaqat elektr energiyasi, balki ish o'rinlari ham demakdir. Hozirda bu yerda 100 dan ortiq mahalliy hamda xorijiy muhandislar, texnik xodimlar ishlamoqda. Ular oddiy lekin beqiyos ahamiyatga ega ishni bajarishmoqda, ya'ni energiya yetkazishmoqda. Bu yerda ish boshlagandan keyin birinchi bo'lib ish tajribamni oshirishga muvaffaq bo'ldim. Turkiyadan kelgan mutaxassislar bizga har haftada dars berdi. Ish o'rgatdi. Oilamizni yaxshi boqyapmiz. Mablag'imiz yetarli bo'ldi. Eng asosiy o'zimiz yurtimizda bo'lyapmiz. Chet davlatda topayotgan pulimizni oshig'i bilan topayapmiz. Boshqa chet davlatda yursak, ota-onamizni, bolalarimizni sog'inch hissini har zamon his qilamiz. Bu yerda oilamizni bag'ridamiz. Eng kerakligi shu. Elektr manbai bundan 10 yil orqaga qaytsak, ayrim qishloqlarga bir sutkada 12 soat davom etayotgan payt bo'lgan. Elektr manbai yetishmasligidan bir qancha korxona va tashkilotlar o'z faoliyatini yakunlagan. Elektr manbai bo'lmasa hech qanaqa ish bo'lmaydi. Kimnidir tashkilotlarni, kimnidir uyini chirog'ini yoritib bergandirmiz, kimnidir qaysidir bolachalarni xursand qilgandirmiz. Maktabda kompyuter zamonida yashayapmiz, kompyuterlarni bolalar erkin ishlata bilayotgandir. Shularga xursand bo'lamiz. Shu narsalarni his qilib ishlaymiz. Bir so'z bilan aytganda, Xovosdagi issiqlik elektr stansiyasi bu O'zbekiston energetikasidagi yangi bosqich, samaradorlik va barqarorlik sari tashlangan muhim qadamdir. Bunga sabab sifatida davlatimiz rahbarining energetika sohasida bo'layotgan e'tibori deb hisoblayman. Chunki mana oxirgi yillarda energetika sohamizga xususiy sektorda kirib kelishi ham juda ham katta o'zgarishlarga sabab bo'ldi. Elektr energiyasi ta'minoti barqaror bo'lganligi sababli barcha tadbirkorlik faoliyatlari ham rivojlanib kelmoqda. Bu faqat va faqat ijobiy samarasini bermoqda deb o'ylayman. Davlatimiz rahbarining energetika tizimiga bo'layotgan e'tiborlar, har xil yordam turlari va hammasini negizida xalq farovonligi yotibdi. Chunki qanchalik energetika tizimi yaxshi rivojlansa, arzongarchilik bo'lsa, xalq yaxshi yashasa, davlat ham gurkirab, yashnab o'sib boradi. Endi qarang, mana shu elektr energiya qaysi bir yil avariya bo'lib o'chdi. Ana shu holatda elektr bekani xalq bildi. Butun korxona to'xtaydi. Hatto uylardagi liftlar to'xtaydi. Yo'lda ketayotgan poyezd to'xtaydi. Va hamma narsa bir qandaydir ibtidoiy tuzumga aylanib qoladi. Buning naqadar bir hozirgi zamon uchun, taraqqiyot uchun, rivoj uchun kerakligini mana shu insonning tomirdagi qonday chiqish kerak. Mana bizda chiqayotgan Jizzax nasos stansiyasi deydi. To'kmini chiqadi. To'k bo'lmasa bu cho'l bir yilda yana bundan 50 yil oldingi cho'lga aylanadi qoladi. Mana shu nasosning, to'kning sharofatini Jizzaxgacha bo'lgan joy obod. Ot yurmagan mana shu cho'llarda bizga vatan bo'lib turibdi. Vatan bo'lganda ham qanday o'zi? Jannatdek vatan mana ko'ringlar. Tarixda shaxslar o'zgartiradi. Prezidentlar ham mana shu xudo xolasa bizning prezidentimiz aniq maqsad sari yetamiz. Albatta bu ishlar o'z-o'zidan bo'lmayapti. Davlatimiz rahbari yashil energetika zamoni deb qo'ygandan keyin Koreyadan, jumladan Turkiyadan, Germaniyadan, Arabistondan odamlar kelib, elektr stansiya, quyosh elektr stansiyalari, shamol elektr stansiyalari barpo bo'lyapti.
Bular o'z-o'zidan bo'layotgani yo'q. Sababchisi tashabbuskor davlatimiz rahbari Shavkat Miromonovichga rahmat deb qolamiz. Gazni yuqori samara bilan yoqish natijasida esa yiliga taxminan 300 ming tonna uglerod dioksidi chiqindisini atmosferaga chiqishining oldi olinmoqda. Bu issiqlik elektr stansiyasi o'ta tejamkor hisoblanib, gazdan elektr energiya chiqaramiz. Issiqlik turbinani o'zidan ham suvni isitib olish hisobiga 15 megavat soatiga elektr energiya olinadi. 15 megavat elektr energiya bu ikkita tumanimizni ta'minlab bera oladigan quvvat hisoblanib, issiqligi havoga chiqib ketmasdan suv isitib olamiz. Bizda shundan 23 ta mashinamiz bor. Soatiga to'liq quvvatda ishlaganimizda 48-50 ming metr kub gaz iste'mol qilib 220 megavat elektr energiya ishlab chiqaradi. Atmosfera havosiga doimiy chiqayotgan tashlamalarni nazorat qilib turish uchun avtomatlashtiruvchi tizim barpo etish kelajakda maqsadimiz bor. Prezident boshchiligida 2025-yil 28-yanvar kuni elektr energetikasini 2025-2035 yillarda rivojlantirish chora-tadbirlari bo'yicha o'tkazilgan yig'ilishda 2030-2035 yillargacha elektr energiyasiga talab 117 milliard kilovatt-soatgacha oshishi prognoz qilingan. Bundan kelib chiqib, yangi quvvatlar ishga tushirilmoqda. Jumladan, Sirdaryo viloyatining Shirin shahrida Enerso kompaniyasi tomonidan 1600 megavatlik mega issiqlik elektr stansiyasi qurilmoqda. Projemiz Mart 2023'te başlandı. Loyihamiz 2023-yil mart oyida boshlangan. Stansiyani to'liq 2026-yil iyun oyigacha yakunlashni rejalashtirganmiz. Birinchi elektr energiyasini esa shu yil yakuniga qadar ishlab chiqarishni maqsad qilganmiz. Umumiy hisobda esa 1600 megavat quvvatga ega elektr stansiyasi bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tashabbusi va qaratayotgan e'tibori sabab mamlakatdagi eng yirik elektr stansiyalardan birini qo'yapmiz. Hozirgi kunda foydalanayotgan texnologiyamiz bu eng ilg'or va gaz turbinali texnologiyalardan biridir. Biz ushbu stansiyani kombinatsiyalashgan sikldagi stansiya sifatida qurmoqdamiz. Ya'ni gaz yordam to'g'ridan-to'g'ri elektr energiyasini ishlab chiqarish bilan birga chiqindidan hosil bo'lgan issiqlikni ham bu turbinasi orqali qo'shimcha elektr energiyasiga aylantiramiz. Bu texnologiya hozirgi kunda dunyodagi eng samarali va eng yuqori texnologik darajadagi yechimlardan biri hisoblanadi. Stansiya ishga tushgandan so'ng dunyodagi eng samarali stansiyalar qatoriga kiradi. Filtratlarimiz va 24 soatlik onlayn monitoring tizimimiz orqali atmosferaga zararli gaz yoki xavfli chiqindilar chiqishiga yo'l qo'yilmaydi. Bu biz uchun juda muhim masala. Kombinatsiyalashgan sikl asosida ishlashi tufayli u taxminan 64% samaradorlikka ega bo'ladi. Bu esa dunyo miqyosidagi eng yuqori ko'rsatkichlardan biri sanaladi. Bu stansiya O'zbekistonning yillik energiya ehtiyoji hajmining 15% ni ta'minlashi va umumiy o'rnatilgan quvvatning 8% ni tashkil etishi kutilmoqda. Ushbu loyihalar energetika sohasidagi strategiyaning amaldagi ifodasidir. Iqtisodiy samara, texnologik ustunlik, ekologik mas'uliyat va inson hayotini yaxshilash. Mana shular mazkur loyihalarda uyg'unlikda jamlangan.